Har bir kun yangi bir ne'mat. Har bir tabrik ko'ngilga boradigan yo'ldir. Sizning quvonchingiz bizning ham quvonchimiz. Eng sara tilaklar, eng go'zal so'zlar va unutilmas tabriklar ila sizlar bilan yoqimli ovoz sohibasi Gulzoda Namozova. Alo, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Javlonbek aka, yaxshimisiz, salomatmisiz? Rahmat. Rahmat. Hamisha sog' bo'ling. Ayni daqiqalarda biz sizga tabriklar teleradio loyihasidan qo'ng'iroq qilmoqdamiz. Bugungi go'zal kunlar, shukronalik kunlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Omon bo'ling. Ushbu kunda siz uchun atalgan go'zal tabrik so'zlar bizning loyihamizga yetib kelgan. Nima deb o'ylaysiz? Ushbu tabriknomani yo'llayotgan inson kim bo'lishi mumkin? Taxminlaringiz bormi? Siz kompyutermi? Yaqinlar, oila a'zolaridan bir taxmin qilib ko'ringchi. Alo. Bo'lsa kerak. Keling, sizga o'zim yordamlasha qolaman. Bugungi mana shunday go'zal tabriknomani barcha yaqinlar nomidan, oila a'zolar nomidan, singlingiz Ra'noxon hamda singlingiz Gulxumorxon opamiz nomidan qabul qilib olasiz. Mehribon, rahmat, mehribon. Salomat bo'lsin, e'tibor uchun rahmat. Sizlarga ham rahmat. Ilohim. Mehribon singillaringizni siz uchun atalgan go'zal tabriknomalari bor. Agarda ruxsat bersangiz, ushbu tabriknomani o'qib eshittirsam, maylimi? Mayli, mayli opa, rahmat sizga. Joningiz sog' bo'lsin, marhamat, qabul qilib olasiz. Assalomu alaykum, mening mehribonim, qadrligim, qadrlari qadidanda baland insonim, mehribonim, jon jigarim, qalqonim, suyangan tog'im, akajonim. Sizni bugungi go'zal kuningiz, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Allohimdan sizga uzoq va mazmunli umr, sihat salomatlik tilayman. Kelgusi ishlaringizda ulkan zafarlar, ulkan muvaffaqiyatlar sizga yor bo'lsin. Sizdek mehribonim, qadrli insonim borligidan faxrlanaman, boringizga shukur. Mehribon akajonim, bu hayotda hech qachon g'am neligini bilmasdan yashang. Barcha yaqinlar baxtiga sog'u salomat bo'ling. Suyangan tog'im, qalqonim, mehribonim akajonim, men sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Baxtimizga doim o'zingizni ehtiyot qiling. Bu hayotda qanday orzu umidlar, niyatlar qilgan bo'lsangiz, yaratgan Robbim barchasini go'zal qilib, bekami ko'z qilib ro'yobga chiqarsin. Allohim faqatgina sizni qo'llab-quvvatlasin, mehribonim. Yigit boshingiz aslo egilmasin. Egilsa ham faqatgina Robbimga joynamoz ustida egilsin. Go'zal oqibatimizga hech qachon ko'zlar tegmasin. Boringizga ming bora shukrlar deyman. Shukrlar deyman Allohimga, ming qatra ham do'st sanolar bo'lsin. Sizdek mehribon akajonim borligidan faxrlanaman. Yana bir bor shukrona kuningiz muborak bo'lsin, akajon. Baxtimga doim o'zingizni ehtiyot qiling. Hayot o'zi oliy bir hakam. Tirik jon bor, tugamaydi kam. Shukur Tangrim yolg'iz qo'ymading. Yonimda bor qadrdon akam. Yodimdadir bolalik chog'im, o'ynab o'sgan ul go'zal bog'im. Hozir esa suyangan tog'im, yonimda bor qadrdon akam deya mana shunday go'zal tilaklarni siz tomon yo'llab qolganlar. Mehribon singlingiz. Rahmat, rahmat. Singillarim sog' bo'lsin, ilohim baxtimizga. Ularning umrlari uzoq bo'lsin. Ilohim. Sizlarga ham katta rahmat. Rahmat sizga ham. Hamisha sog' bo'ling. Shunaqa savobli ishlarni nima deydi, Xudo kuch-quvvat bersin, bardavom bo'linglar. Ilohim. Odamlarni xursand kuniga, nasib Ilohim. kuniga. Rahmat. Rahmat, salomat bo'lasizlar. Katta rahmat sizlarga. Rahmat sizga ham. Yaqinlar baxtiga doim sog' salomat bo'ling. Bugungi kunlarni yaxshi kayfiyatda o'tkazib oling. Salomat bo'ling. Rahmat, rahmat. Rahmat. Мой брат самый лучший, никого не знаю круче. Мой брат, моя крепость, с ним я обретаю смелость. Не тронь даже взглядом, грозный лев. Больше всех на свете я люблю его. Он моя кровь, мой самый близкий человек. Мы с ним преодолеем сотни тысяч бед. Среди мальчишек он задирист был и крут, но для меня он самый верный в жизни друг. Я только на него надеяться могу, а может, даже все секреты расскажу. Мой брат самый лучший, никого не знаю круче. Мой брат, моя крепость, с ним я обретаю смелость. Не тронь даже взглядом, грозный лев со мною рядом. Но знай, если надо, я сама горой за брата. И пролетели быстро детские года. Альбом листая, вспоминаю иногда, как пропадали во дворе мы до темна. Все на двоих делили, будет так всегда. Хочу, чтоб был во всем счастливым ты, мой брат, и улыбался, это лучше всех наград. Я постараюсь и тебя не подведу, а все невзгоды я с тобою разделю. Мой брат самый лучший, никого не знаю круче. Мой брат, моя крепость, с ним я обретаю смелость. Не тронь даже взглядом, грозный лев со мною рядом. Но знай, если надо, я сама горой за брата.